Assalomu alaykum. Bu video rolik orqali siz BTS franchizasiga qanday ega bo'lish haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. BTS franchizasiga ega bo'lish uchun birinchi navbatda siz kichik yoki o'rta biznes egasi bo'lishingiz kerak. Va sizdan keyingi navbatda talab qilinadigan narsalar BTS ofisi yo'q hududda ofis uchun joy topish va bu ofisni ichki tomondan jihozlash, bitta operator va bitta kuryer xodim yollash. Siz ochishni ko'zlayotgan ofisingiz lokatsiyasi bo'yicha bizning xodimlarimiz borib o'rganib, barcha talablarga javob bergan holda siz bilan agentlik shartnomasini tuzamiz. Va bu shartnomaga asoslanib, franshizaning bir martalik to'lovini amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Bir martalik franshiza to'lovi hududning katta-kichikligi potensialidan kelib chiqqan holda shakllantiriladi. Shartnoma tuzilgandan so'ng, ma'lum muddat ichida siz va xodimlaringiz BTS Akademiyasi tomonidan ham nazariy, ham amaliy o'qitiladi. Daromadga keladigan bo'lsak, siz har bir ko'rsatilgan xizmatdan ma'lum bir ulush olasiz va bu bo'yicha to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.